Akalar, mana bunday ko'chatlarni istab yuribsizlarmi? Bozorga chiqib, xillolmay qaytib keldingmi? Xudo xohlasa olib kelib qo'ydik, akalar. Mana bunday ko'chatlardan, ko'chat zo'rlaridan, shvetlaridan kimga qanaqasidan kerak bo'lsa, xudo xohlasa hammasidan bor. Mikki Mouse'dan deysizmi? Pullari ham o'ta qulay. Xudo xohlasa qulay darajada chiqadi pullari ham. Akalar, hali ham obuna bo'lmay kuzatayotgan bo'lsangiz, bittadan obuna bo'lib qo'ysangiz, kanalni yo'qotib qo'ymaysiz. Mana bunday ko'chatlari chiqqanda ham birinchilardan bo'lib yetib boradi sizga. Bittadan laykni bosib obuna bo'lib qo'ying, xudo xohlasa videolarimiz manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Assalomu alaykum, Nurmuhammad aka. Olam azon, yaxshimi? Sog' Rahmat, salomat. yaxshimisiz, aka? Obunachilar, hammalaringga assalomu alaykum. Hammaga xayrli kun. Aka, xudo xohlasa mana ko'chatlarni ko'rsatib qo'ydim obunachilarga. Hammasini bir ko'rsatib chiqdingizmi? Aha, bitta biladi, bitta ma'lumotini bersangiz chiroyli qilib Mana turib. Bitta shvedimiz bor. Aha. Bo'ylari 1.10 plus. Mana. Ana shu metringizda bitta ko'rsatib qo'yingchi. Bu qanday? Qanday? Mana. Mana 1 metrli, mana 1.10 plusda. Aha. 1.10 plus Buni olishaveradi. asli haligi sizda emas, metrida emas, ko'chatida mana yosh oyligi 7 oylik mana. Bunaqaligi. Yosh oyliklari 7 oylik, ha? Oyoq qo'llarini e'tibor bering. Bo'ldi mana. Ularni. Uzunligi ham yaxshi ekan. Uzunligi ham, haligi ham shved, toza shvedni haligisi. Aha. Qo'yganman dedi egasi. Bo'ldi. Mana uni. Buni pulida emas, boqadigan akalar maza qilib, o'sha kayfga boqadigan molda bu. Aha. Mana uni 20 nima emas. Hop. 19 millionga xayrini qilib beramiz. Aha, 19 millionga. 19 millionga xayrini qilib beramiz. Bo'ldi. Lekin kam emas, xayrini qilib beramiz. Ana kami desak, u akalar 500 ming, 1 million so'raveryapti-da. Lekin chiroyli qilib o'tib beramiz. Bo'ldi aka, xudo xohlasa obunachilarimiz telefon qilishlar, laykni bosdim, kommentariyani yozdim. Komment yozsin. Mana hammasini bir qur ko'rsatdingiz, a? Aha. Agar hammasini bir yerga olaman desa, Bo'ldi aka, qarang, men sanab o'tib ketaman, siz bitta aytasiz narxlarni. Mana shu birinchisi shved, ha? Birinchisi shved, mana shu ham ichida ketadi. Bo'ldi, mana ikkinchisi ekan. Uchinchisi, mana sariq to'rtinchisi, oq bosh beshinchisi. Mana bu oltinchisi. Mana bu yerda mana bu shvedlar ekan buyog'ida. Mana aka uka shvedlar bor mana. Hasan Husanlar mana, mana qarang. Yettinchisi, sakkizinchisi, Mana 9. to'qqizinchisi, Mana o'ninchisi. Bo'ldi, 10 tani ayting, aka. Bir joyga oldim. Olib kelgan akalarga. Aka, qarang, narxni chiroyli qilib ayting, чтобы so'ramaydigan, hammaga ma'qul keladigan narxni ayting. Nechi bo'ldi ana shu? 13 million demaymiz bu ularni. Aha. 12 million 500 ming so'mdan xayr kamini qilib beraman. 12 million 500 dan, ha? Ha. Bo'ldi aka, xudo O'shanda mana xohlasa. shu mana 19 millionlik shvedimiz ham ketadi. Hali narxni oxirida ko'rasiz, pastini ham, pasti ham juda past emas. Lekin ko'chatlarimiz haqiqiy maza qilib boqadigan. Bo'ldi aka, menimcha o'ylayman, narx ham o'zi bomba narx bo'ldi. Bir joyga olib tashab qo'yadigan. Mana 98 ekan. 98 Ikki bo'ylari. ekan-da. Ha, mana shu oqbosh ekan, shekilli Mickey Mouse. Mickey Mouse bu. Mana saqchini chaynab turibdi. Saqchi og'zida bulardi. Mana. Bo'ldi. Bu Mana birinchisi. ikkinchisi. Mana. Ikkinchisi. Mana uchinchisi, mana gibrid. Aha. Mana to'rtinchisi. Bu ham gibrid. Sementalma gibrid mana shu. Bo'ldi, bir qator hozir Ustalar mana shuni qonuni ham tekshirib olishaveradi. Bo'ldi. O'zi aka, mollar ichida suyuq yo'q ekan, hammasi pachka narsalar ekan. Suyug'i yo'q. Legendar mollar ekan. Ikki ham 90 ekan. Qarang, metrda qo'yingchi, mana metr ko'rinib turibdi o'zi. Mana akalar. Bo'ldi aka, bu 5 tasini aytingchi mana. Kalla boshlari. Maza qilib bir kepga boqadigan mollarda. Aha. Bularda 13 demaymiz. Aha. Mana uni 12 million 500 ming so'mdan beshalasini oldim degan akalarga xayr kamini qilib beramiz. 12 million 500 dan, ha? 12 million 500 dan arzoni bizda o'zimizni kanalda bo'ladi. Kanal o'zimizniki. Eng qulaylari bizda chiqadi. Mana bittadan laykni bosib, kommentga otangga rahmat yozib qo'yinglar. Bundan da arzonlari bizda bo'ladi. Bo'ldi aka, xudo xohlasa obuna bo'lmay kuzatayotganlar ham hozir obuna bo'lib qo'yadi. Mana narxlarni omad telefon qilishsa boru, chiroyli qilib o'tib berasiz. Bo'ldi. Telefon qilsa, hazillashib telefon qilsa ham mol sotaman shu bugun. Bo'ldi, gap yo'q Mana aka. mana yerda ikkita Hasan Husanimiz bor, shvedimiz. Shvedchalar, ha. Nech puldan bular? Ular Hani bo'ylari qancha ekan? 85 dan olishsin. Aha. 88 shunaqa chiqyapti. Asli bularni tushunganlarga bo'yida emas. Mana 11,5 demaymiz. Aha. 11 ham demaymiz. Nechi pul deysiz? Va ikkalasini bir joyga olgan odamga 10 million 800 ming so'mdan xayr kamini qilib beramiz. Yana xayriga kamiga o'tib berasiz. Xayr kamiga o'tib beramiz, lekin haligi emas, sunnatiga o'tib beramiz. Bo'ldi aka, da xolasa nomeringizni teryapti, telefon qilishadi. Chiroyli qilib muomalani. Mana Qilib endi berasiz. masalan, mana akalar aytishi mumkin-da, mana haligi deb. Haligi mana ularni aytsak, 1 metrli mol ham beryapti deydi. O'sha akalarga mana salkam mana 90 ekan, ropparasi 95 ekan, 90 ga olishsin. Mana bu mol ham yomon emas, mana oyoq qo'llarini ko'ring. Ha, oyoq qo'llari Bizga yaxshi qancha ekan. yengil kelsa yengil sotamiz. Bo'ldi. Ha, negativchi akalarimiz bor-da, mana 2 ham 90 ekan. 90 dan olishsin qo'y so'yiqqa. Jupiga, ha? Jupiga. 90 dan. 90 dan. Mana uni 10 million so'mdan demaymiz-da. Nechi puldan deysiz aka, Mana qani? 10 ni pastda chiqarib beramiz. Telefon qilishsa, mana unga 9 million 800 ming so'mdan berishsin. Ikkalasi bir joyga lekin. Aha. Yana xayriga o'tib berasiz. Ha, xayrga Telefon o'tib qilgan odamga. beramiz telefon Bo'ldi. qilsa. Lekin mana uni yakkalab olaman deyishsa, pilisi ham bor, minisi ham bor. Bo'ldi. Gap yo'q aka. Menimcha hammaga tushunarli bo'ldi narxlar, narx-navolar. Baba, mana shu hammasini bir joyga oldim aka degan odamga Toshkentgacha dastlabkasini qilib beraman. Bo'ldi. Gap yo'q aka, endi qarang. Mo hammasini ham aytdingiz. 12 ta kattani chiqarib tashlab turib 9 tasini aytsangizchi aka. Misol uchun mana uni chiqarib tashlang aka. Mana shu 9 tasini bir joyga ayting degan obunachiga qanchaga berasiz? Bu 9 tasini nima? 9. Mana uni u mana shu 9 tasini bir joyga oldim. Mana sal kattaroq ekan degan akalarga Aha. mana 9 tasini 12 million so'mdan vodiy bo'ylab yetkazdirib beramiz. 12 million so'mdan yana kamiga xayriga o'tib berasiz. Kamiga xayriga o'tib beramiz. Bexayr emasmiz. Lekin xayriga o'tib beramiz. Mana 19 tasini bo'ldi olib kel degan akalarga. Lekin mana shvetimizni ham qo'shib olaman. Olib kelaver desa 12 million 500 ming so'mdan xayr kamini chiroyli qilib yetkazdirib beramiz. Toshkentgacha yetkazdirib beraman mana shuni. 12 million 500 ming so'mdan. Ammo Toshkentga haligisi yo'q, Nimasi yo'q? minisi yo'q. Bo'ldi. Bo'lari 12 million 500 ming so'mdan Toshkentgacha yetkazdirib beraman. Lekin vodiyga xayr kamiga o'tib beramiz. Bo'ldi. Akalar yo'qolsa mana shu videolarni bir boshdan yaxshilab ko'rib telefon qilaverasizlar. Misol uchun mollar ishonchli, bozorga chiqmagan, boshqa qilmagan, kasal kusali yo'q. Ishonchli joydan sinovdan o'tgan yedishchilari ko'rib kimga tushgan bo'lsa telefon qilaverasizlar. Xohlasa aytilgan narxlar savdo uchun qo'yilgan. Bemalol telefon qilib savdolashib olaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammani kuni xayrli bo'lsin.